Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Bugungi rolik homiysi Adinix Bet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. PSG'ga darvozabon kerak. Paris klubi Buffon ketgach, saviyali darvozabon izlashda davom etmoqda. Bundan avvalgi sonlarimizda klub Milan darvozaboni Donnarumma bilan muzokaralar boshlagan haqida xabar bergan edik. Ma'lum bo'lishi Milan o'z darvozaboni uchun juda katta summa so'ramoqda va futbolchining o'zi ham o'zi uchun qulay shartnoma tarafdori. PSG bunday katta xarajatlardan qochish maqsadida Real Madridda hech kim qadrlamagan 32 yoshdagi Keylor Navasni xarid qilmoqchi. Keylor Navas uchun Paris klubi Real Madridga 17 million euro taklif qilish niyatida. Agarda bu transfer amalga oshsa, PSG kattagina pulni tejab qolishga muvaffaq bo'ladi. Conte Matichni qo'lga kiritmoqchi. Milanning Inter klubi Manchester United yarim himoyasilanadigan Neymar Matich borasida klubga taklif jo'natdi. Unga ko'ra Inter 9 Golland va 10 million euro evaziga serbiyalik futbolchini qo'lga kiritishni maqsad qilgan. Qizil-libislar o'z futbolchisini jamoada olib qolishni istamoqda. Shunday bo'lsa-da, agarda transfer summasi kattalashadigan bo'lsa, bu masalani chuqurroq o'ylab ko'rishga ham tayyor ekanligini ham yashirib o'tirmayapti. Pogba ketadimi? Fransiyalik futbolchining agenti sanaladigan Mino Raiola o'z mijozi klubda qolmasligi aniq ekanligini e'lon qildi. U jurnalistlar bilan bo'lgan suhbatda ushbu mavzuga to'xtalib o'tdi va bu holatga shunday izoh berdi. Manchester United klubida faoliyat olib borayotganlarning hammasi yaxshi bilib turibdi. Polning jamoada qolish istagi yo'q ekanligi kundek ravshan. Uni to'g'ri tushunmoq zarur. Pogba bir joyda qotib qolishni xush ko'rmaydigan yigitlardan. Hayot yo'li juda qiziq va mashaqqatli. Uning keyingi manzili borasida tinimsiz ish olib boryapmiz. Klubda qolish borasida o'ylayotganimiz ham yo'q. Hozirda Pogba uchun Real Madrid va Juventus o'rtasida kurash bormoqda. Shuningdek, Real Pogba uchun yangi taklif tayyorladi. Real Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba transfer bo'yicha yangi taklif tayyorladi. Metro nashri xabariga ko'ra, Madridliklar klubi ushbu fransiyalik futbolchi uchun 80 million euro va Gareth Bale yoki Isco'ni taklif qilmoqchi. Manchester United esa futbolchisini qo'yib borishni istamayapti. Uning agenti Mino Raiola esa o'z mijozi uchun yangi jamoa axtarayotgan haqida aytib o'tgan. Undan avvalroq Pogba Manchesterdan ketishni istayotgani, uni Juventusga qaytish varianti ko'proq qiziqtirayotgani xabar qilingandi. Yakunlangan mavsumda 26 yoshli Paul Pogba Angliya chempionatida 35 ta uchrashuvda maydonga tushib, 13 ta gol urgan. U shuningdek Chempionlar Ligasi o'yinlarida ham 2 marta raqiblar darvozasini ishg'ol etgan. Juventus Lukaku'ni ilib ketishi mumkin. Italiyada transfer bozori qaynamoqda. Gap shundaki, Juventus klubi yangi mavsumga o'zgacha tayyorgarlik ko'rayotgan Interning imkoniyatlarini pasaytirib yuborish maqsadida Milan shahri klubi transferlariga aralashmoqda. Kecha Inter jamoasi tomonidan xarid qilinishi kutilayotgan Manchester United hujumchisi Lukaku borasida Angliya klubiga taklif jo'natdi. Klubning bunday ish tutishiga asosan maqsad Interning birdan kuchga to'lishiga qarshilik deb baholanmoqda. Moliyaviy jihat borasida Italiyada hech qaysi klub Juventusning oldiga tusha olmasligini inobatga olsak, keksa Sinoraning bunday yo'l tutishi tabiiy hol. PSG Neymarni Realga taklif qildi. Paris Saint-Germain braziliyalik forvardi Neymarni Realga taklif qildi. Marca nashri ma'lumotiga ko'ra, parijliklar klubi rahbariyati 2 marta qirollik klubi bilan aloqaga chiqib, 27 yoshli futbolchini transfer qilishni taklif etgan. Ammo qaymoraliklar bunday imkoniyatdan foydalanmagan. Xabarda qayd etilishicha, bir necha oy muqaddam Santiago Bernabeu'dagilar braziliyalik futbolchini sotib olishga tayyor edi. Ammo Real o'tgan vaqt ichida Eden Hazardni o'z tarkibiga qo'shib oldi va endilikda Neymar klub rejalarida yo'q. Ayni vaqtda Neymarda Barcelona varianti ham mavjud, ammo parijliklar va ko'k anonliklar klubi o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyat bunday transferning ro'y berish ehtimolini pasaytiradi. PSG shu sabab tufayli futbolchisini Barsaga emas, Realga sotishni ma'qul ko'radi. Liverpool Pepe bilan muzokara o'tkazmoqda. Lil prezidenti uni sotishga tayyor. Lil prezidenti Gerard Lopez jamoa yarim himoyachisi Nicolas Pepega Liverpool tomonidan mavjud qiziqish bo'yicha izoh berdi.
Bilishimcha klub bilan emas, futbolchi bilan muzokaralar bo'lib o'tgan. Liverpoolda bu paytda boshqa futbolchilar bor, ammo ular bu futbolchini sotib olishga qodir. Bizda Afrika Millatlar Kubogi boshlanish oldidan ikki taklif bor edi. Ko'ramiz, turnirdan keyin nima bo'lar ekan. Men turnir boshlangunga qadar nima qila olishimiz mumkinligiga qiziqdim. Ammo agentlar biroz vaqt o'tish kerakligini aytishdi. Barcha variantlar o'rganib chiqilishi kerak. Bozor bu bozor, men hech qachon Pepe 80 million euro tura demaganman. Intervyularimdan birida uning narxi 40 milliondan 80 million eurogacha bo'lishi mumkinligini aytgandim. Bu hazil edi, deya Lopesning so'zlarini keltirdi RMK Sport. 2018-2019 mavsumda Pepe Fransiya chempionatida 38 o'yinda maydonga tushgan va 22 ta gol urgan. Bundan avvalroq ushbu futbolchiga Bavariya, Arsenal va boshqa klublardan qiziqishlar mavjudligi haqida xabarlar tarqalgandi. Chelsea Morata bilan xayrlashdi. Chelsea va Atletico Alvaro Morata transferi bo'yicha kelishuvga erishdi. Bu haqda inglizlar klubi saytida rasman xabar berildi. 26 yoshli ispaniyalik futbolchi qishda 1,5 yillik ijara shartnoma asosida madridliklar klubiga o'tgandi. Hozirda klublar Atletico Moratani keyingi yil yozida ijara kelishuv muddati tugaganida sotib olish bo'yicha kelishuvga erishgan. Bundan avvalroq Atletico Moratani 50 million funtga sotib olmasa, Chelsea uni ortga qaytarish haqida xabar berilgandi. Ispaniyalik hujumchi 2017 yil yozida Realdan Chelsea'ga 70 million funt evaziga o'tgandi. U Londonliklar klubi bilan 2017-2018 yil mavsumida Angliya Kubogida g'olib chiqdi. Morata yakunlangan mavsumda La Liga doirasida 15 ta uchrashuvda ishtirok etib, jami 6 ta gol urdi. Real 6-chi transferni kelishib oldi. Real klubi Saragosa yarim himoyachisi Alberto Soro transferi bo'yicha kelishuvga erishdi. As xabarga ko'ra, 20 yoshli futbolchining shartnomasida belgilangan tovon puli 9 million euroga teng edi. Ammo moliyaviy muammolar tufayli Saragosa uni 2,5 million euroga sotishga rozi bo'ldi. Endi Real Soro bilan shaxsiy shartnomani kelishib olish kerak. Katta ehtimol bilan u keyingi mavsumni Saragosa tarkibida ijarada o'tkazadi. O'tgan mavsumda Soro barcha musobaqalarda 31 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urgan va shuncha golga uzatma bergan. Avvalroq Real Eden Hazard, Luka Jovic, Rodrigo, Eder Militao va Ferland Mendy transferlarini amalga oshirgan edi. Dani Alves sobiq jamoasiga qaytishni istayapti. Inter klubi Braziliya milliy jamoasi himoyachisi Dani Alves xizmatiga qiziqish bildirmoqda. Esporte xabariga ko'ra, erkin agent maqomini olgan futbolchi milanliklarning taklifiga qiziqmoqda. Ammo faoliyatini katta qismini o'tkazgan Barselonaga qaytishni istayapti. Alvesga Sevilla, Juventus va Atletico ham da'vogarlik qilyapti. 36 yoshli futbolchi 20 iyulga qadar bir qarorga kelishi lozim. Tajribali himoyachi so'nggi 2 yilni PSG klubida o'tkazdi. O'tgan mavsumda barcha musobaqalarda 32 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urgan va 8 ta golga uzatma bergan. Griezmann Atletico yig'iniga bormasa, jazolanadi. Atletico klubi hujumchi Antoine Griezmann transferi bo'yicha Barcelona bilan muzokara o'tkazmoqchi emas. 28 yoshli futbolchi shartnomasida ko'rsatilgan 120 million euroga teng tovon puli to'liq to'lansagina boshqa klubga ketishi mumkin. Yakshanba kuni Atletico mavsumoldi yig'inni boshlaydi va Griezmann barcha futbolchilar qatori unga yetib borish shart. Agar fransiyalik bu talabni bajarmasa, klub tomonidan jazolanishi mumkin. Ayni paytda Griezmann Atletico bilan amaldagi shartnomaga ega va yiliga 20 million euro maosh olmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.